Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimiz alifbomizdagi T tovushi bo'ladi. Ya'ni T harfi. T harfining o'ziga xos xususiyatlari, yozilishi, talaffuzi haqida batafsil ma'lumot berishni boshladim. T harfi talaffuz jihatidan o'zbek tilimizdagi T tovushi bilan bir xil. Demak, hosil bo'lish o'rni, ya'ni mahraji o'zi agar qiziq bo'lsa, arab tilida mahraj deymiz, to'g'rimi? O'zi bu degani nima degani desek, arab tilida xoroja degan so'z bor, ya'ni chiqmoq, chiqib ketmoq degan ma'noni bildiradi. Mahraj desa chiqadigan joy degan ma'noni anglatadi. Ya'ni o'zi harf og'zimizda qayerdan chiqadi desek, o'sha mahraj bo'ladi. Shu mahrajni o'rganib olamiz. Qaraymiz. Agar T tovushiga keladigan bo'lsak, T tovushi R tovushi bilan mahraji deyarli bir xil hisoblanadi. Ya'ni tilimiz T tovushini aytayotganda e'tibor bergan bo'lsangiz, tillarimizning uchi old tishlarimizni orqa tomondan tagiga, ya'ni tanglayiga tegadi. T T T, ya'ni yozilishi boshqacha, lekin talaffuzi o'zbek tili bilan bir xil tovush hisoblanadi bu T tovushi. Xo'p. T tovushining mana mahrajlarini o'rganib oldik. Qanday talaffuz qilinishini o'rgandik. Ana endi uni yozilishdagi xususiyatlari haqida gaplashamiz. T tovushi ham oldingi harfimiz o'rgangan mim harfimiz bilan bir xil tor ko'rinishli harf hisoblanadi. Ya'ni alohida alifbo tartibida ko'rinadigan alohida T ko'rinishi, so'zning boshida ko'rinadigan, so'zning o'rtasida va so'zning oxirida yakunlovchi ko'rinishlarga ega bo'lgan harf hisoblanadi. Agarda biz T tovushi bilan unlilarni qo'shib o'qib ko'radigan bo'lsak, T harfiga keling fathani qo'shamiz. T va fatha. T T kasra qo'shsak T T, domna qo'shsak Tu Tu, agar sukun qo'shadigan bo'lsak T T T T T Tu T. Ana endi biz sizlar bilan o'zimiz doskada T harfini yozilishini o'rganamiz va xuddi o'sha so'zning boshi qayerda, so'zning o'rtasida qanday ko'rinyapti, bularni doskada aniqlab ko'rsatib beraman. Qani, ketdik. Do'stlar, ana endi sizlar bilan T harfining doskada yozilishini ko'rsatib, tushuntirib beraman. T harfi alohida yozilganda mana bu tarzda yoziladi. Harf qatorning ustida shu tarzda yoziladi. Ustida ikkita nuqtasi bo'ladi. So'zning boshida kelganda esa mana bu tarzda yoziladi va bu yerdan keyingi harfga ulanib ketadi. Mana so'zning o'rtasida yozilganda esa ikkala tarafdan ham bog'lanadi. O'zidan oldingi harfga ham, o'zidan keyingi harfga. So'zning oxirida kelganda esa o'zidan oldingi harfga bog'langan holda harf yakunlanadi. Agar biz T harfiga harakatlarni qo'shib o'qib ko'radigan bo'lsak, fatha qo'yganimizda T, T, kasra qo'yganimizda T, T, domma qo'yganimizda tu tu sukunli bo'lib kelganda t t bo'lib o'qiladi. Endi sizlar bilan t harfiga oid ba'zi bir so'zlarni yozgan holatda o'qib ko'ramiz. Qani boshladik. Men yozaman, siz o'qiysiz. Qanday ekan? At at buchi mat mat. Juda ham yaxshi. Amar ti amar ti amar ti. Ma ror tum marori tum marori tum. O'ylaymanki darsimiz tushunarli bo'ldi. Ya'ni T harflarining yozilish holatlarini birgalikda ko'rib chiqdik. Siz ham xuddi shu tartibda yozgan holatda bizga vazifani joylashni unutmang. Berib borilayotgan har bir matnni o'z vaqtida o'qib borishingiz sizni bir vaqtning o'zida ham o'qish, ham yozish qobiliyatingizni rivojlantirib boradi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'ling.